assalomu alaykum aziz muxlis yevropa rossiyaning agressiyasi bo'yicha xalqaro sud tuzib putinni javobgarlikka tortmoqchi yevropa komissiyasi prezidenti ursula von der leyen ukrainadagi urush uchun rossiyaning yuqori mansabdor shaxslarini javobgarlikka tortish uchun sud yaratish g'oyasini ilgari surdi ursula de for leyen 10 minglab odamlarning hayotiga zomin bo'lgan va millionlab odamlarning o'z uylarini tar tark etishga majbur qilgan qurolli mojaroning boshlanishiga aloqador rossiyalik amaldorlarni jinoiy javobgarlikka tortish uchun tribunal yaratishni taklif qildi xalqaro jinoiy sud harakatlarini qo'llab quvvatlashda davom etar ekanmiz biz birlashgan millatlar tashkiloti ko'magida rossiya federatsiyasining tajovuzkorligini tergov qilish va jinoiy javobgarlikka tortish uchun sudni yaratishni taklif qilamiz ukraina prezidenti devon rahbari andrey Yermak bu g'oyani olqishlab rossiya jinoyatlar va yrorangarchilik uchun badal to'laydi deb ta'kidlaydi biroq bu tashabbus allaqachon jiddiy huquqiy va siyosiy to'siqlarga duch